O'zbekiston sayyohlik imkonlari katta mamlakat. Bugun dunyo turizm xaritasida ham muqim o'rin topishga intilmoqda. O'zbekistonda sayyohlik deganda tarixiy shaharlar tushuniladi. Masalan, Shahrisabz asosan Timuriylar davriga oid obidalar bilan mashhur. Lekin bu shahardan tashqariga chiqishingiz bilan yashirin va noma'lum bo'lgan qishloqlar ham bor. Tashqi dunyo uchun bu qishloqlar qanchalik qiziq? Shahrisabz markazida tog'li G'elon qishlog'i suratlarini ko'rayotgan ispaniyalik sayyohlarni suhbatga tortdim. Bu rasmlar ajoyib. Hali Ispaniyada bizga O'zbekistonga kelishni maslahat berishgandi. Bu qishloqlar haqida bilganimizda u yerlarga ham borardik. To'g'risi, shu yerda tug'ilib o'sib, o'zim ham hech bormagandim. Chunki uzoq yillar bu qishloqlarga borish taqiqlangandi. Bugun esa O'zbekiston ularni ochmoqda. Shahrisabzdan chiqib, sharqqa, Xisor tog'iga yo'l solamiz. Suv yoqalab, tog' oralab ketgan yo'l so'ngida qishloq borligiga ishonish qiyin. Nihoyat, G'elon. 2200 metr balanddagi qishloq o'z chiroyini ochadi. Bu qadimiy qishloq me'morchiligi bir necha asrlar davomida shakllangan. Ko'chalar tor, uylar ikki qavatli. G'elondagi juda ko'plab eski mahallalarda yer kamligi bois hovli yo'q. Ya'ni shunchalik chekka ovloq qishloq, lekin shahardagi to'g'riroq narsa ko'p qavatli uylardagi kabi yashashadi. Mana hozir bu peshayvonga to'g'ri chiqib uyga kiriladi. Hattoki tandirxonalar ham ko'cha boshida. Ko'p asrlik G'elon qishlog'ining ko'rinishi bugun o'zgarmoqda. Parabolik antennalar, tunika tomlar. G'elonlik rassom Muhammad Chorshanbiyev o'zgarayotgan qishlog'ini hech bo'lmasa akslarda asrab qolmoqchi. Tug'ilgan joy ulkan bir muhabbat bor-da. Hozir chunki o'sha eski uylar ham asosda yo'q-da. Ko'pincha mana shu eski uylar ishlaganda usma o'z oldi tomlar bor edi-da. Hali ham men afsusdaman deb o'sha holatni chizmadim-da. Endi uylar baribir boshqadan quradi odamlar chunki maborda taraqqiyot bor, yangi uy xohlaydilar. G'elonda yashash hech qachon oson bo'lmagan. Qishloq joylashgan tog'lar orasidagi botiqda yer kam. Shunday bo'lsa ham, o'tgan asr G'elon ahli asosan kartoshka ekib hayot kechirdi. Er-xotin Narziqulovlar dehqonchilik qilishadi. Qishloq chetidagi toshloq yerni ular toshlardan tozalab, tuproq sotib olib to'kkanlar. Avval kartoshka bilan hammamiz shug'ullanganmiz. 10 tonna, 20 tonnagacha kartoshka olayish edik. Hozir yillar ham charjiga. Ilgari 3 kilo kartoshkaga 1 kilo go'sht olayish edi. Hozir 30 kilo kartoshkaga 1 kilo go'sht olasiz. Prezidentimiz hamma joyda ochdi. Hozir hamma joydan kartoshka kelyapti. Endi mana shu qishloqlar kartoshkasi o'tmaydi. Masalan, Pokiston olib keladi, Rossiya olib keladi. Oila uyini mehmonxonaga aylantirmoqchi. Chunki O'zbekiston G'elonga sayyohlarni jalb etish niyatida. Hozir mani planim agar shu qishloqqa turizm yetib kelsa, xonalarda bir o'nta qilishim kerak. Hamma sharoiti mana. Dush, vanna, shu davlatdan iltimos qilamizki, shu kreditni bemalol bersin. Azob tortmasak, bir necha marta kredit olamiz dedik, kredit olib bo'lmay ekan. Ko'p turist kelsa, yuz xo'jilik o'shani usidan noyaydi. Dayroni bo'ylariga uy quradi, o'sha xo'jiliklar kelgan turistni prenimat qiladi, sharoit qilib beradi. Oilaning yolg'iz o'g'li ko'plab qishloqdoshlari kabi Rossiyada. Lekin ishsizlik ayollar uchun yanada o'tkir. Bizga sharoit yo'q, mana kelin bekor. Kelin kollejni bitirgan, diplomi bor, ish joyi yo'q. Turistlar kelsa, rivojlanadi, boshqa-boshqa odamlarni ko'radi, boshqa ishlarni o'ylab chiqadi. Misol, bitta kartoshka ekmaydi, mol boqmaydi, yana boshqa. Balki bironta zavod qurishadimi, bironta korxona chiqadimi? Mana oddiy kartoshkaga zavod chiqsa, chipsi qilib boshqa davlatlarga o'zimizga ko'p yeyishadi-ku bachalar. Chiqsa bo'ladi-ku. O'zbekiston hozir aynan mana shu yo'nalishda ahvolni o'zgartirmoqchi. Mamlakat turizmni iqtisodda eng muhim sohalardan biriga
aylantirmoqda. Eng asosiy maqsadimiz mahalliy aholini ish bilan ta'minlash. Mahalliy aholini ish bilan ta'minlanganlik darajasini oshirish va uni sharoitini yaxshilash. Bitta sayyoh keladigan bo'lsa, u 7 ta odamni o'rtacha ish bilan ta'minlash u butun jahon turizm tashkiloti tomonidan tasdiqlangan raqam. Mahalliy aholini kundalik oborayotgan ishini o'zi qiziq turistga. O'sha uchun har qanaqangi turistni maksimal darajada zeriktirmaslik va maksimal darajada ko'proq xizmatlar berib, mahalliy iqtisodiyotni ko'paytirish. Qishloq ahli hozir ayni shu rejalarga katta umid tikishmoqda. Bu boradagi muvaffaqiyat esa mamlakatning tashqi dunyoga qanchalik ochilishi hamda islohotlar qanday olib borilishiga bog'liq.